pulni oldingizmi? Oldim bola, oldim. Ha, yaxshi. Mazin, nega yo'talvasin? Yo, yaxshi, ona. Hammasi joyda. Shunchaki sizni sog'indim, ona. O'shanga bo'lsa kerak. Aldamayapsan. Yo, yo, hammasi zo'r. Ha? Sog'indim, ona. Sog'indim. Qanaqa joyda turibsan, o'zi menga ko'rsat. Nima ishlab qolsin? Ona? Ovozingiz yaxshi eshitilmayapti. Nimaga, bolam? Alo. O'zim yana aloqaga chiqaman. Menda xabarsiz zo'r. Bolam. Eshitilmayapti, ona. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, ona. Nega doim yolg'on gapirasan? Bu yaxshi emas-ku. Yolg'on gapirish yomon, to'g'ri. Lekin shu yolg'onim tufayli oilam xotirjamdi. Tirikchilik deb bolam, onangni tashlab qo'yding. Musofirlik nonini anchayin tishlab qo'yding. Qayt uyingga, qayt bolam, darding bo'lsa ayt bolam, jonim tikib bo'lsa ham, joningga bulay malham.